Kim YouTube kanalimiz kuzatuvchilar, pritsep ishqibozlari, akalar, xudo xohlasa, olti arqa tayyorlangan pritsepimizga egalari yetib kelishdi. Mana, mashinaga ulab qo'ydik, 40 R 432 KB Nivaga uladik. Nivaga ham shunaqa pritsep kerak bo'lsa, aloqa chiqarsanglar, tayyorlab beramiz. Bu pritsepimiz размер i 180 eni, uzunligi 3 metr bo'ldi. O'ngga, chapga ag'daradi. Bortlar to'ralasi ochiladi, olinadi. Ballonlarimiz Cobalt Continental balloni, resorlarimiz 9 talik pachka resorlar, silindrlarimiz katta pritsep silindrlar, ось lar российский буровой trubadan. Metallimiz doimgidek konteyner materiallaridan. Kimga qanday pritsep kerak bo'lsa, bemalol aytaverasizlar, chiroyli qilib tayyorlab beramiz. Elektr montajlari, silindr shlankalari hammasi tayyor bo'lgan mana. Ko'ryapsizlar, ulaydiganlariga chaqib berganmiz mana. Ulaydiganlari. Kabellarni ham mana montajni qilib chiqarib qo'yganmiz bu joyga. Kimga qanday pritsep kerak bo'lsa, bemalol aytaverasizlar, akalar. 12 ta viloyatdan заказ qabul qilib, заказ bo'yicha yasab beramiz. Xudo xohlasa, yana pritseplarimiz boshlandi. Endi boshlangan pritseplarimiz So'x tumaniga, Rishtonga, keyingisi Qashqadaryo viloyatiga boshladik pritseplar. Orqadan ko'rinishlari. Kimga qanday pritsep kerak bo'lsa, nomer qo'yib qo'yamiz, aloqa chiqarsizlar, akalar. Bortlari hammasi ochiladi, olinadigan variantda. Pollar qovurg'alisi bosib berganmiz. Layk, подписка esdan chiqmasin. Egalarini o'zi. Yo'lga chiqdi. Aloqa chiqaverasizlar, chiroyli qilib beramiz.